Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuni kanali. Do'stlar, bu galgi video roligimizda biz sizlarga avtomat korobka Nexus 3 ga, sizlar tasvirda ko'rib turgan avtomobilga 906 Magicar signalizatsiyamiz ustanovka qilamiz va ushbu funksiyalarni qanday ishlashlari, o'rnatilish abzorlari, oxirida tayyor bo'lgan holatlari barchasini batafsil ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu pultimiz bakovoyga ulanadi, signallarga ulanadi, stiklopodiumlarga ulanadi va statorni kamroq qo'shadigan qilib o'rnatib beramiz. Bu degani motor yurishi bilan sraz uzadi, g'izjillab qo'shilib shunaqa ortiqcha holatlari bo'lmaydi. Marhamat, video roligimizni ko'rib tomosha qiling. Agar videomiz sizga ma'qul kelsa, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mana Nexus 3imizga 906 Magicar'imiz pastki polifenol holatiga keldi. Sizlarga hozirgacha tushuncha berib o'tkazamiz. Mana bu yerda mana stiklopodiumning relesi o'rnatilgan. Buni shu mizalaysizlar matosini o'rab ketasizlar, shunda ovoz chiqmaydi. Agar o'ramaydigan bo'lsalaring, bu tiriqlab ovoz chiqaradi. Xo'sh do'stlar, bittalik senter zamaga o'rnatiladi va avtomobilni mana shu tek qismiga pultni o'rnatasizlar, miyasini. Buni polni shumka qilinganini sababi egasi sal injiqroq odam, chunki avtomobil ham yangi hali. Yurgan bo'lsa 5000 yurgan bo'lishi kerak. Tiriqlab ortiqcha ovoz chiqarsa, mashinalar bilinadi sirasi. O'shaning uchun polni shumka qilib o'rab olganmiz. Buni ustanovka jarayonlarini, videolarini qo'yganmiz to'liqroq holatini. Agar to'liq holatini ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga kirib ko'rsangiz bo'ladi. Hozir avtomobilimiz pash tayyor bo'ldi. Endi buni joy-joyiga qilib yig'amizda. Keyin sizlarga ishlash abzorlarini, bakovoylarni, signal, pinal, balobatlar hammasini ishlashini to'liq ko'rsatib tushuntirib o'tamiz do'stlar. Nexus 3imizga o'rnatilgan 906 Magicar pultimiz tayyor bo'ldi. 906 ga qiziqqanlar uchun hozir video abzorini qilib beramiz. 905, 6, 7, 8 larda bolachasi, ya'ni zapasli pultda hammasi bir xil holatda bo'ladi mana. Xuddi shunaqangi shaklda bo'ladi. Endi sizlarga buni ishlash jarayonlarini ko'rsatamiz. Hozir avtomobilimiz ochiq holatda turibdi mana. Avtomobilimizni qulflaymiz mana. Qulflangandan keyin oynalar bitta-bitta o'zini ko'tarib olishni boshlaydi. Ochilishi. Bagajni ochamiz ikki xonani endi. Endi sizlarga nimalarni, auksularni qayta ko'rganini ko'rsataman. Hozir mana bagaj hikmatda bossalaring mana. Auks chiqadi, keyin bakovoylar qayerlar? Bagaj yana 2 marta bosadigan bo'lsalaring, yana auks chiqadi, bakovoylar joyiga ochiladi. Ikkalasi ham mana e'tibor berasizlar, negativlar yana bittasi bekilyapti o'ylamasin. Ikkalasi bekiladi. Yana 2 marta bossak joyiga qaytaradi. Endi mana kalitdagini 2 marta bossalaring, signal gullangan. Endi yurgizish uchun bu hozir avtomat, bunga skorzatchi qo'yilmaydi. Parkovka holati bor. Faqat kalit o'zida bo'lishi kerak, ya'ni chunki kalitning chipi bor bularda, kalit bo'lmasa yurmaydi. Mana kalitni bostiramiz. Yurgizishiga e'tibor berasizlar mana. Statorda ko'p qo'shmaydi. Bo'ldi. Avtomobil yurishi bilan statorni sraz uzib qo'yadi. Haligi bir xil pultlarda ustanovka qilgan bo'lsalaring, g'ish qilib qo'shib turadi stator. U binda X ni o'ldirib qo'yadi. O'shaning hisobiga buni kamroq statorda qo'shadigan qilib ustanovka qilib berganmiz. O'chirish ham shu kalitni o'zida mana. Bosib turasiz 4-inchi knopkani. Avtomobil o'chadi. Xo'sh do'stlar, stiklopodiumni relaymiz 45 ming so'm. Nima pultimizni 950 ming so'mga olishibdi. 60 ming so'mga ustanovka qilib berdik hamma sistemasini. Bakovoy sistemalari hammasi ulangan, avtomobilga to'liq holatda pult moslangan. Xo'sh do'stlar, sizlarga ozgina bo'lsa ma'lumot bera olgan bo'lsak, videomizga like bosib qo'ysangiz iltimos qilamiz, chunki sizlarni arzimagan deb hisoblagan like'laring katta narsani hal qiladi. E'tiborlaring uchun katta rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.